Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, do'stlar, bizlar Nexia 3 avtomobili kelib turibdi. 2019-yilda ishlab chiqarilgan, avtomat коробка keladi. Do'stlar, mashinamizda 4 yumshoq balon bor, metan gazlari bor. Mana, do'stlar. Mashinamiz 144 ming kilometr bosib o'tgan. Metallari prosta bo'ladi. Mana, do'stlar, salon qismi yo'q, yarab turibdi. Yana, do'stlar, mashinamizning bagaj qismi. Аккуратный etilgan, do'stlar, mashinamiz. Do'stlar, песочный стёкла qo'yilgan mashina. O'shanaqa Allo bo'lib turibdi-ku. Do'stlar, mashinamizning bahosi 85 million so'm. Ustuna kelsangizlar 1 so'm, yarim so'm kelishib beradigan yerlarimiz bor. Avtokredit oladigan obunachilarimiz uchun avtokredit, do'stlar, mashinamiz. Ko'cha расход ini qilsangizda bo'ldi. 12 million ko'cha расход ina ketadi. Oylik to'lov, do'stlar, 2 million 700 dan 4 yil bo'ladi. Mashina qiziqadilar uchun telefon nomerini pastga yozdirib qoldiramiz. Telefonlashib, kelaverasiz, do'stlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.